Assalomu alaykum qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. Britaniyaning Spectator agentligining axborotiga ko'ra, Pokrovsk Ukraina urushini eng so'nggi nuqtasi bo'lishi mumkin. Sababi NATOning bir guruh qo'mondonlari agar Pokrovsk ham Rossiyaga topshiriladigan bo'lsa, u holda urushning Putinning shartlarini qabul qilgan holda to'xtatish kerak deb hisoblamoqda. Spectatorga ko'ra, harbiy alyans davlatlari Ukrainadan aniqrog'i uni oxiri ko'rinmaydigan mag'lubiyatlaridan charchadi va NATOning qo'mondonlari bundan keyin Rossiya bilan qayd qilinadigan janglarning barchasini Moskva foydasiga hal bo'lishini taxmin qilmoqda. Boisi NATO Kiyevni Rossiyani mag'lub qilishga qodir qurollar bilan ta'minlash imkoniyatiga ega emas va NATO tomonidan ishlab chiqilgan strategiyalarning hech biri shu kungacha Ukrainaga frontda g'alaba keltirgani yo'q. Eshitmaganlar uchun eslatma, Britaniyaning yana bir agentligi Guardian'ning xabar berishicha, Rossiya armiyasi frontda boshqariluvchi aviabombalarni takomillashtirilgan holda zarba bermoqda. Bu esa Ukrainadagi mavjud havo mudofaa tizimlariga qator qiyinchiliklar tug'dirmoqda. Guardian'ga ko'ra 2024-yilning oxiriga qadar Rossiya frontda 75 kilometr uzoqlikdagi nishonlarni yo'q qilishga qodir aviabombalardan foydalangan bo'lsa, hozirda Rossiya Ukrainaning frontdagi muhim obyektlariga 200 kilometr masofadagi nishonlarni yo'q qilishga moslashgan aviabombalar bilan zarba bermoqda. Guardian o'zidagi manbalarga tayanib bildirishicha, Rossiya ushbu aviabombalarni Xitoydan olgan yangi komponentlar bilan takomillashtirgan va Pekin Moskvaga aviabombalar uchun maxsus komponentlar yetkazib bermoqda. Endi frontga aloqador yangi axborotlarga o'tamiz. E'tiborli bo'ling. RIA agentligining Rossiya mudofaa vazirligiga tayanib xabar berishicha, Ukrainani 5-noyabrgacha barcha frontlardagi bir kunlik yo'qotishlari 1300 nafar askarni tashkil qildi va Rossiya havo mudofaa tizimlari 5-noyabrga o'tar kechasi Ukraina tomonidan yo'llangan 40 ta samolyot tipidagi yirik dronni urib tushirishga muvaffaq bo'ldi. RIAning urg'u berishicha, Rossiya qo'shini 5-noyabr kuni Donetsk Xalq Respublikasi hududidagi Gnatovka qishlog'ini tozalash jarayonini yakunlab, Dimitrovda yangi operatsiya boshladi. Endi Ukrainaning 1+1 telekanalda deputatlar o'rtasida yuzaga kelgan front borasidagi shov-shuvli tortishuvga yuzlanamiz. Gap shundaki, Ukraina Oliy Radasi deputati Anna Skaraxot 5-noyabr kuni 1+1 telekanaldagi to'g'ridan-to'g'ri efirda Oliy Radani yana bir deputati Fedenko bilan safarbarlik masalasida tortishib qolgan. Anna Skaraxotga ko'ra, Oliy Radada o'tirgan deputatlar Ukraina ko'chalaridan voyaga yetganlarni ushlab, frontga jo'natish to'g'risidagi qonun loyihasiga bir ovozdan hadeb ovoz bergan va ular chet elga qochib ketganlarni Ukraina dushmani deya e'lon qilishni taklif etgan. Vaholanki o'sha ovoz bergan deputatlarning farzandlari Yevropa va Amerika Qo'shma Shtatlarida yashaydi. Anna Skaraxotning ochiqlashicha, Oliy Rada deputatlari hatto o'zlarining kuyovlarini ham Ispaniyaga jo'natgan va bu adolatsizlikka endi chek qo'yadigan payt yetib keldi. Deputat Anna Skaraxotning taklifiga ko'ra, Zelenskiy Ukraina Oliy Radasidagi o'z o'g'lini chet elga chiqarib yuborgan deputatlarni o'zlarini frontga yo'llash to'g'risida yangi qarorni imzolash kerak. Ana shundagina vatanparvarlik bo'yicha adolat qaror topadi. Endi Ukrainaga qarshi jang qilish uchun Shimoliy Koreyadan Rossiyaga yetib kelgan askarlar bilan bog'liq xabarga e'tibor qaratamiz. Yonhap agentligining Janubiy Koreya razvedkasi ma'lumotlariga tayanib xabar berishicha, 5-noyabr kuni Rossiyaga Shimoliy Koreyadan frontda jang qilish uchun yana 10,000 nafar askar yetib keldi va ular hozircha Yonhapning taxminiga ko'ra Ukraina va Rossiya chegarasida harakat qiladi. Endi Germaniyaning Ukrainaga harbiy yordam dasturi uchun ajratgan pullari miqdorini yana oshirganiga oid xabarga o'tamiz. Berlinning NTV telekanalining axborotiga ko'ra, Germaniya hukumati Ukraina urushini uzoq davom etishi uchun Kiyevga ko'proq pul berishga qaror qildi. Negaki Germaniya hukumati 2026-yil Ukrainaga qo'shimcha harbiy yordam uchun yana 3 milliard yevro pul berishga qaror qildi. NTV telekanalining bildirishicha, sal oldinroq Bundestag 2026-yil uchun Ukrainaga Germaniya byudjetidan umumiy 8,5 milliard yevro ajratishni ma'qullagan edi. 5-noyabr kuni esa bu yordamga yana 3 milliard yevro pul qo'shildi. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling. Siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.